Aka, qancha deyapsiz qo'chqorchani? 5,5 kam bor aka. Cho'rimmi, ikki tishmi, to'rt tishmi? Bor rovli aka, endi tish buzadi. Hali tish buzmagan. 5,5 deyapsan. Bilgan taqalgan joy. Aha. YouTube, Instagram. Ya biza G'ijduvon aka, G'ijduvondamiz. Fedya 382 Instagramga ularni qo'ysangiz, hamma narsa bor. Instagram. 82, ha. Ko'rsamiz. Raqam qo'ysangiz ayting. Sotiladi. Ha, 88lik. 88lik ayting. 488 488 Ha. 001 0010. John Doe. Onlar kimga ma'qul bo'lsa, marhamat, bemalol. Barra. Lekin baquvvat badam. Nima aka? Fedya 382. Fedya. Fedya 382. Shu, ana shu. Aka, savdo rozi bo'lsin. Aka, qancha deyapsiz qo'chqorchani? Assalomu alaykum. 5 deyapmiz. 5, ha? Barra? Yo, shakka o'tdim. Sal baland aytyapsiz deyman-da. Taqalgan nechi pul? Endi biz obzor qilib qo'yib beramiz. Shunaqa bitta yarimta chiqsa aka. Yomon ish qilmayapmiz. Barra 100%. Taqalgan nechi pul? Taqalgan deysizmi? Shu urilganida, shu oxirgi narx. Yo'q, kelishamiz. Hozir. Kelishamiz. Aytingda, ayting. Nuqul bitta yarimtasi chiqib qoladi, raqam aytasiz. 5 deyapmiz akajon. Yo'q bozor. Nechi pul urilgani aytavering. Qizig'i yo'qda bozorda. 4,5, 4 larga ber. 4,5, 4. Qancha savdo bo'ldi aka? Savdoyingiz bersin. Ha, keyingi qo'chqorchamiz mana, marhamat. Nechi pul deyapmiz aka buni quloq olasiz? 5 million. 5, ha? Qara quloq. Churri quloq ekanda, qulog'i nima buni? Yo bir Churri quloq, yo'q. Qancha mayda? 3 million. Bu ham o'sha raqam, ha? Nechi? 88lik. 400 nechi dedingiz? 88 488 001. 0010. Kimga qiziq bo'lsa 5 million narx. Barra bu ham o'shakmi? Barra, barra. Barra. Kelishgan unaqalari bor, ha, ular. Kelishtirib 100 kam, 200 kam. Qaysini so'rayaptilar? Nechi bo'lsa qilyapsiz hozir? Bo'ling mana ko'ring. Sotdilar-da bitta qo'chqorchani, baraka qiladi, bering. Ha. Hayli. Sifat amoda to'g'ri. Qancha deyapti deb. Qo'lam nervini ekanlar. Bering, qancha so'rayaptilar? 2,5 million deyapti. Bering, nari beri yo'q. Normal lekin. 27 bering oling. 2,5 bering. Berdim, berdim. 26 bering, qani oling. Bering, bering aka, 25. Na, na. Qo'chqorcha. Man Jondordanman, Jondor. Bering, yaxshi pul bering. Kasal emas xolos, yeb ichishdi. Yeb ichishdi. Qo'chqorcha xola yana nasib bo'lsa boqasiz, yana kedirib sotasiz. Sotishga o'zi qo'chqorchangiz. Yaxshi pulga sotdingizki, hozir ustajon. Bering, bering, bering. Qancha olyapti? Hozir aytadilar, pulni sanasizlar xola. Xolam lekin boqagan xolammi deymanda, ha xola. Buyurun, xolos. Telefon nomerimni yozib oling. Buyurun, bo'lmasa aytasiz. Garantasini beryaptilar. Yo'l taksi. Ha, ular pullar bo'lmaydi aka. Aytsam bering. Bu kishi 14,5 million. 14,5 beryapsiz. Yo'l. Ha, bu 14,5 bu tug'o. 14,5 beryapsiz-da. 25 ga kelishdik. Nima qilish o'sha bu? Menga bering pulni. Yo, kam beryaptilar. Xola, ziyod bermayaptilar. Sizlarni foydaga bo'lyapti xola. Menga nima kerak? Yo, Xola bilan bittagina. Xola unaqa ekanlar. Mashinani menga bering, man sanay. ha, xola. Hozir o'zlari ham sanaylar hozir. Mana xola sanang shuni. Ha, sanang, sanang xolajon. Urushmang tog'amni. Bering mana shuni. Xolam qiz unaqa ekanlar. Qattiq ekanlar xola. Boqay ko'mam dedilar-ku. Ana barachani ham oling. Qancha u? Bu qo'zicha nechi pul? Qo'chqorchami, modachami? Qancha so'rayapsizlar buni aka? 2 million 700. Ma böyle tog'a, böyle bosang barakani. 24,5 berdilar ola. Sanagan. Nabzdan qaytmaganda Qani sanang qanaqa o'g'lim? Chek pulisi berilgan-ku. Ha, kirishdan oldin oladi ha. Kirishgada. 2,5, 24,5. Böyle bosing kay. Ha, qo'ysang. Bosing ey. Qo'llar uzatsa. Böyle lekin. Rahmat. Chapani olan ekanlar. 20. Rahmat. Rozimisiz? 24,5 ga mana savdo berib qo'chqor. Tog'a, yangi boqing buni qaymi endi. Lekin tog'amni urushmang. Aka ko'rasiz. Akajon, assalomu alaykum. Ha, bu yoqqa yubordim endi ular. Yo'q, aka, men o'zim bo'lib obzor qo'yib, yo'q qilib beraman aka YouTube, Instagram, tomosha kayfiga. Qancha deyapsiz aka qo'chqorchani? 5,5. Mana shu kattan, ha? Bu nima, shakmi, chorimi, nima bu? Ha? Barrami? Hammasi bor, ular. Qancha so'rayapsiz? 5,5, ha? Yeb ichishiga, sog'ligiga garantiyasi bor, ha, Xudo xohlasa. Barra emas, yo'q, tog'a. Bular ham bularchi bu sho'xliklar. Shu katta jigarni 5,5 deyaptilar. Taqalgan nechi pul aka urilgan? 5200 bo'lsa beramiz. 5200 bo'lsa beramiz, ha. Raqam qo'ysangiz ayting. 94lik. 120 320 59 69. 59 69. Yeb ichishiga, sog'ligiga garantiya. Agar Instagramimiz bo'lsa Fedya 382 deb knop qilsangiz, podpisatsiya qilib qo'ysangiz, xudo xohlasa bugun chiqib qolamiz. Savdo o'zi bersin aka. Aka bu ona bachani qancha deyapsiz? 5,5 bo'ldi aka, 6 deyapmiz. 6 deyapsiz, 5,5 ni keldi. Bu qo'chqorchami, nima bu? Qo'chqorcha. Uniki ham qo'chqorcha. Ha aka? Setmi? Bu nechinchi qoringa bu aka? Ikkinchi qorin. Maraliga tuqqan. Nechi pul endi bu urilganini aytsangiz, buni Instagramlarga qo'yamiz, ana nafas nomer qo'ysangiz, bunisi kimga kerak bo'lsa. 6 deyapmiz, bir nima aytamiz. Nomer qo'ying, ayting, nomeringizni ayting. Ya, qo'ying kerak. Ha, bu nima savdoda bu aka? Hozir polni aka onlayn savdo bo'lib ketdi. Istedmi qo'ysiz? Tanimishmi? Buni-chi, buni qancha deyapsiz? Tog'a buni. Bu ham ona bacha? 9, ona bacha ana. 4-chi qo'rin, ana qo'chqor marra. 9 deyapsan buni. Bu qo'zichalar qancha ekan, to'g'rimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 3,5dan deyapmiz. Qo'chqormi bular yo? Bular hammasi qo'chqor. Ikkitasi egizakcha, ana bu egizakni bittasi. Qaysi ikki egizak? Qaysi? Ana bu bilan ana. Bu bilan bu egizakcha. Egizak. Qo'chqor hammasi. Bittasi, ha, qo'chqor. 3,5dan. 3,5dan deyapmiz. Bir joyga masalan olaylik, ular bo'lsa nechi pul masalan? Kelishamiz aka. 3 million 3 milliondan-da? 3 million 200 dan. Yo, 3 milliondan ko'rganman, 3 million 200 dan. Kelishamiz aka. Gaplashamiz. Agar nomer qoldirsangiz, Fedya 382 kanali bu Instagramga podpisatsiya qilib qo'ysangiz, nahos. Bo'ldi, Endi yaxshi. foydali bo'ladi sizga aka. Bo'ldi, yo, yaxshi bo'ladi. Yo'q, ayting nomeringizni. 88lik 88lik 855 855 32 50. 32 50 88lik 855 32 50 ha? 50. Bir joyga olganga kelishadi, yeb ichishiga, sog'ligiga garantiya berasiz, ha, Xudo xohlasa. Yeyish, ichishi hammasi garantiya. Tamom. Bugun hafta kunida chorshanba, 8-aprel, Kogon mol bozorida biz. Aka, savdo bo'lsin. Kiring Instagram. Qani, bir profilingizga anaqa qilib bering. Mang. Manzil kerak. Manzil şey So'zpon. Şeydan, ha, Kogon ha, tumani. Bo'lib bo'lib. So'zpon agar bilsangiz. Bo'lib bo'lib bilamiz aka. Xudo Unaqa xohlasa. qildingizmi? Podpiska Podpiska qildim, Xudo xohlasa bugun chiqasiz aka. Yaxshi. Rahmat. Charchamang, savdoyingiz bersin. A bu jigichalar qancha bo'ldi, tog'ajon? Oldingizmi yo, endimi? Ha? Sotishganmi? Nima bo'g'izmi bu? Nima bu? Yo'q, qisir. Sir. Bular-chi, bular ona bachami? Sir bilan. Hammasi uchalasi, nima? Nechi pul deyapsiz bularni? Bu 2,5. Oqni, ha? 2,5 deyapsiz, ha? Bularchi? Bular. 1,5. Qisir, ha, bular hammasi. Bemalol olib suyishga bemalol. Qayerdan siz tog'a? To'lovchilar. Yani nomer qoldirsangiz, Fedya 382 Instagramga obuna bo'lsangiz, bemalol nomer qoldirsangiz naqos через telefon ham kelib olib ketayotgan ular chiqadi. Yani avvalambor savdoyingiz bersin. Shart emasmi? Mana bachalar. Bular tog'ajon nima bular? Barrami, modachami, nima bular? Xudo xohlasa. Assalomu alaykum avvalambor. Nima berdi Sanjar? Nima dedi? Nechi pul aka? Nechi pul deyapsizlar bular? 4,5dan, ha? Bu ona bachami bular? Ha, ana bachasi bu qarnadi. Ana barlar. Yo'q, mana bu ikkalasi ona bachani. Ha, bittadan tug'ganda o'sha u ham, ha? 4,5dan, ha? Ona bachami? Bachalari nima aka? Uchalasi ham, ha? 4,5dan, ha, uchalasi ham aka? Ha. Nechinchi qoringa? Nechinchi qoringa? Chorimi yo shishakmi? Chori, ha? Chorida. 4 tishda. Bu taqalgan nechi pul endi? Xo'p, ha, sizmi? Bu yerda hozir savdoda. Nechi pul oxiri? Oxiri 4ta 4. 4dan, ha, oxiri. Agar nomer qo'ysangiz, ayting nomer. Telefon bilan ham mavjud. Kimga qiziqsa, masalan, kelishsalar, dostavkasini qilib berasizlar. Qo'chqorchasi zo'r ekan, ana buni qo'chqorchasi. Hammasi bachasi yaxshi. Yo'q, zo'r ekan. Agar nomer bo'lsa ayting. Bu shart emasmi? Nima qilamiz? Nomer, может, telefon Nima bilan. kerak, sotamiz. Ha. Savdoyingiz bersin. Nomer nima kerak? Aka, savdoyingiz bersin. Janavorlar qanchadan? Assalomu alaykum. 5 millionmi, ama? 5 milliondan. Ha, ina 6 duyash 5, ha? Ha. Jang mavjudmi? Charomdan. Ha? Ne, manam nayfamam o'ldi. Agu шумо пири комил, ака. Шумо ҳама чиза медонед, тағои. Agar nomer qo'ysangiz, mana Instagramga qo'yamiz akajon. Kimga qiziq bo'lsa, masalan, telefon qilib aloqaga chiqadi. Ma'qul bo'lsa, kelishib dostavka qilib berasizlar. Ayting aka, 91lik, 90lik 90lik, 636 636 87 66 87 66, ha? Kimga qiziq bo'lsa, mana lekin zo'r ekan badanlari ham. Yeb ichishi sog'ligiga garantiya, xudo xohlasa. Bor. Bu chorimi bu? Yo'q. Shishakmi? Shishak. Aka, savdo o'zi bersin. Bo'g'ona bacha qancha ekan aka? Bachchasi nima buni? 5,5 ha? Ha, nechi pul berdi? 5,5 jonivorni boqmagan ekansizda. Nechinchi qorin bu? Birmi? Qancha ekan ichi? 3,5 ikkita bachasi bilan ha? Modami bachalari? Savdolar desin, kurkalar.